Assalomu alaykum. Сразу bular ham yozdilar. Do'stlar, kecha 18 may soat 16:00 da o'tkazgan konkursimiz g'oliblariga o'z sovg'alarini beryapmiz. Birinchi o'rnimiz televizor g'olibiga, Omad akaga sovg'alarni beryapmiz. Qanaqa ekan, aka? Реальный mi? Haqqoniy Haqqoniy bo'ldi. Omad bilan bersin. Mana, sovg'ani olyapmiz. Rahmat kattakon. Master Biscuit tarixida bunaqa rekord bo'lmagan. Omad akani qo'shnilari, 5-o'rnimiz Asal opani sovg'alarni ham bulardan beraveramiz. Tabriklaymiz. Mana, rahmat. Bularni o'z egalariga yetkazamiz, xudo xohlasa. Rahmat kattakon, ishinglarga omad. 5 xil mahsulotimiz. 2,000 years later. Kecha 18 may soat 16:00 da o'tkazgan konkursimizda 3-o'rnimiz g'oliblari Ulug'bekka ketdilar mana. Bularga sovg'alari, mikserimizni topshiramiz. Mana, aka. Rahmat. Yaxshi yigit yursin. Haqqoniy ekan hammasi. Haqqoniy oldingiz, mana, sizga berdik, aka, mayli. Sog' bo'ling, salomat. Birinchi, uchinchi va beshinchi o'rin g'oliblariga o'z sovg'alarimizni berib yubordik va bizda yana Ikkinchi va to'rtinchi o'rin g'oliblariga ham tez kunda BTS pochtasi orqasidan yuboramiz.